بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله حممزي وزفايدة لكلمنا بيرسن وبزن بلدي الله رمزي عمل غرشي مزنا ربمز الله تبارك وتعالى موفق خلصن. بس وتكين يلقي صفات لرمز ده نماز بمدات نمازنا فضل حقده بعض بر قولارنا ذكرنا كالتر يعني إن شاء الله بغن aynan shu mavzuyimizni davom ettirib qo'yamiz. Demak, bomdodni galdagi fazli, bomdod haqida, fazli haqida sobit bo'lgan galdagi qaul, demak, Alloh subhanahu va taoloning Isro surasi 78-oyat kalimasidagi mashhuda qauliga ko'ra, bomdod namoziga farishtalarni guvoh bo'lishliklari. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan Abu Hurayra radhiyallohu anhu marhamat rivoyat etadilarki, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Farishtalar sizlarni oldilaringizga erta tongda va tunda kelishadi. Ha, ular erta tongda kelib almashib turishadi. Va yajtami'una fi solati al-fajr va solati al-asr." Demak, ular bomdod namozida va asr namozida birlashishadi. Va undan keyin Alloh subhanahu va taoloni huzuriga ko'tarilishadi. Alloh subhanahu va taoloni huzuriga ko'tarilishadi va Alloh ulardan o'zi bilgan holatda, o'zi bilib turib, ulardan ko'ra olim bo'lib turib, bilib turib Alloh taolo so'raydi: "Kayfa taraktum ibadi?" Mani bandalarimni qanday holatda tark qildinglar? Deb Alloh subhanahu va taolo ulardan, farishtalardan so'raydi. Farishtalar javob berishadi: "Taraknahum wa hum yusallun wa ataynahum wa hum yusallun." Biz ularni tark qilgan paytimizda ular namoz o'qib turishgan edi. Va biz ularni huzurlariga kelgan paytimizda ular namoz o'qib turishgan edi deb farishtalar Alloh subhanahu va taologa guvohlik berishadi deb Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Demak, bomdod namozida tundagi farishtalar o'zlarini vazifalarini topishib, kunduzgi farishtalar keladigan vaqt. Mana shu paytda farishtalar almashishadi va ikkita vaqtni farishtalari jam bo'lishadi. Aynan bomdod namozini o'qigan insonga farishtalar guvoh bo'lishadiki, ya Alloh, biz bomdod namozida, demak, ketayotgan farishtalar, tungi farishtalar, biz qaytdik tunda, ular namoz o'qib turishgan edi deydi. Va kunduzgi farishtalar tunda asrdan keyin Alloh subhanahu va taoloning huzuriga qaytganlarida, ya Alloh, biz bomdod namozida kelgan paytimizda ular namoz o'qib turishgan edi, biz borgan vaqtda ular ibodatda edi deb Alloh subhanahu va taoloning huzurida guvohlikni berishadi. Demak, bomdod namozi bu bizni farishtalar bizga guvohlik beradigan vaqtimiz. Qaysi bir banda bomdod namozini qoyim qiladigan bo'lsa, demak, unga farishtalar guvoh bo'lishliklarini Alloh subhanahu va taolo bayonini keltirdi. Demak, 5-chi galdagi bomdodni fazili an-nuru tam yawmal qiyama. Demak, bomdod namozi qiyomat kunida banda uchun tom, mukammal nur bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytdilarki: "Bashiril mashayina fi zulam ila al-masajid min nuri tam yawmal qiyama." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Qorong'u tunda masjidga boradiganlarga bashorat bering. Yaxshilikni, xushxabarni bering. Qiyomat kunida mukammal nur haqida ularga yaxshilikni xabarini bering" deb Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Demak, biz bomdod namoziga chiqadigan paytimizda hali qorong'u bo'ladi. Hali qorong'uni zulmatida turib, uyimizda ibodat qilishligimiz, masjidlarimizga, jamiyalarimizga borishlikda biz uchun bashorat bor. Bashoratki shunday narsaki, Alloh subhanahu va taolo qiyomatda bandaga aynan mana shu ado qilgan ibodatini, nurini mukammal tarzda Alloh subhanahu va taolo ato qiladi. Mana shu bomdod namozini, demak, galdagi fazli haqida edi. Undan keyingisi annahu yuktabu lahu qiyamul layl. Demak, bomdod namozini o'qigan inson uchun qiyamul layl tunni ibodati yoziladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytdilarki, kimda kim xufton namozini jamoatda o'qiydigan bo'lsa, unga tunni yarimi ajr sifatida, demak, tunni yarimini ibodat qildi deb yoziladi. Va kimda kim subh bomdod namozini, demak, agar jamoat bilan o'qiydigan bo'lsa, demak, u tunni hammasini ibodatda o'tkazgandek bo'ladi deb Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Bu bomdod namozini o'qigan insonni galdagi fazilati aynan uni tundagi faqatgina Alloh subhanahu va taologa ibodat qilib o'tkazganligi haqidagi xushxabari ekanligini Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bayonini berdilar. Undan keyingisi alam minan nifaq. Bomdod namozi bandani munofiqlikdan pok qiladi, munofiqlikdan xalos qiladi. Banda, demak, bomdod namozi bilan o'zini
iymonini nifoqdan, munofiqlikdan poklaydi. U omonda bo'ladi. Har bitta insonga, har bitta mu'minga tashvish soladigan narsalardan bittasi bu nifoq. Munofiqlik haqida biz oldin jamiyalarimizda, demak, suhbat qilgan paytimizda har birimizda yetarli darajada inshaalloh ma'lumotlar bo'ldi. Munofiqlik nima? Munofiqlik musulmon inson ehtiyot bo'lish kerak bo'lgan solihlarimiz, salaflarimiz undan ogohlanishlikka harakat qilgan va asosiy tashvish darajasiga chiqqan sifatlardan bittasi edi. Demak, munofiqlik hammamizni tashvishga soladi. Qaysi bir banda o'zini haqiqiy iymoni mukammalligini bilmoqchi bo'lsa, o'zini ibodatiga qarasa. Bomdod namozi Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning qavllariga ko'ra munofiq uchun qiyin namoz hisoblanadi. Boshqa ibodatlarda yengillik bor. Peshin namozida, asr, shom namozlarida banda uchun osonlik bor, lekin o'sha bomdod va xufton namozlari munofiq uchun og'ir ibodat hisoblanadi. Nimaga? Chunki uyqu u uchun hamma narsadan yoqimli bo'lib turgan paytda faqatgina Allohdan umidi bo'lgan, Alloh subhanahu va taolodan qo'rqqan bandagina uyg'onib, demak, sovuq kunda, issiq kunda tahorat qilib, Alloh subhanahu va taolo uchun ibodat qiladi. Demak, aynan bomdod namozini fazli, bomdod namozini o'qigan inson nifoqdan, munofiqlikdan omonda bo'lishligini bizga Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam bayonini berdilar. Demak, biz oldingi suhbatimizda ham aytib o'tdik, bomdod namozini oldingi 2 rakat sunnati dunyo va undagi narsalardan yaxshiroqdir. Dunyo va undagi narsalarning barchasidan afzaldir. Biz aytib o'tgan fazillar bomdod namozi haqida sabit bo'lgan ba'zi bir qavllargina xolos. Demak, bu bilan biz dinni xabari nihoyasiga yetdi, dinni xabari tugadi degan narsadan yiroqmiz. Muyassar bo'lganimizcha, demak, bizga inshaalloh nasihatga kifoya qiladi deb o'ylagan tartibda uni ba'zilarini bayonini keltirib o'tdik. Banda qaysi bir namozni ado qiladigan bo'lsa, xolis Alloh subhanahu va taolo uchungina o'qiydigan bo'lsa namozini, demak, har bitta namozi Allohni rozi qiladi. Alloh subhanahu va taoloning roziligi bandaga fazl, bandaga rahmat bo'lib qaytadi. Alloh hammamizni ibodatlarimizni to'la-to'kis ado qiladigan bandalar qatoridan bo'lishligimizni o'zi muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakotuh.